Orangmisan? Oo. Dabdala qilsang buni. Voy voy. Tamshol, Hey! Go'lliqa kiyevga boshlan, to'y bilan ketamiz kech bo'ldi. Ah, hay aka, tamom, kaliti bering, qaysidan boshlay birinchi? Mana kal shu nima? Shuni ha? Nima yana quchoqlab keyin ketamiz kech bo'ldi. Ha, o'zi matischadan nima qilaman? Xo'p, xo'p. Namozga nechta mashina sotding? 3 ta mashina sotdim aka, 2 ta mashina oldim. Yaxshi, yaxshi. Ye, Shamshod. Nima gap? Tamom, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin tamom. Kelinglar, adashgan jigarbandimizni o'zimiz imichimida urib o'ldiraylik. Ofarin, olam panoh.